Losinalarimizni kutgan opaxonlar, kelaverasizlar Soliha butikka. Mana, ko'rishinglar mumkin, yana sizlar so'ragan angorka losinalarimiz keldi. Xibi полуначёс losinalarimiz ham bor, tegi torlari bor, tegi kenglari, shimli formadiylari bor. Ko'rishinglar mumkin. Bilasizmi, Turkiya losinalarini yaxshi ko'raman. Nimaga? Chunki oq solishadi, ko'rdingizmi? Manga o'xshagan do'mboqin onajon, opa singillar sonlari bo'ladi, bemalol kirib, hech qiynalishmaydi kiyishga. Shpagat siqilib ochilsa. qolishmaydi, shpagat ham ochsa bo'ladi. Bu teglari tor losinalarimizni so'ruvdinglar, olib keltirib qo'ydik. Angorka losinalarimizni razmerlari L dan 5 XL gacha. Bu degani 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54 turk razmerigacha keladi. To'ppa Mana bu to'g'ri. losinalarimiz Bunisi? Полуначёс. Tegi shimli varianti, shimli varianti, kengina. Ichlarini ko'ringlar. Ichlari ham полуначёс. Narxlari 200 mingdan hammasi. Razmerlarni aytib o'tdik, turk razmerlarida yana qaytarib o'tiraman: 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha keladi. Bu degani plyus 6 qo'shsa 60 razmer. Onajon, opa singillarimiz ham kelib qolasizlar.